O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun xalq ta'limi tizimidagi ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Biz O'zbekistonni rivojlangan mamlakatga aylantirishni maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Bunga faqat jadal islohotlar, ilm-ma'rifat va innovatsiya bilan erisha olamiz. Buning uchun avvalambor tashabbuskor islohotchi bo'lib maydonga chiqadigan, strategik fikr yuritadigan, bilimli va malakali yangi avlod kadrlarini tarbiyalashimiz zarur. Shuning uchun ham bog'chadan boshlab oliy o'quv yurtigacha ta'limning barcha bo'g'inlarini isloh qilishni boshladik. Shavkat Mirziyoyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti. Bugun dunyoda raqobat yuksak darajaga chiqqani hech kimga sir emas. Bundan keyin ham u tobora kuchayib boraverishi va bu borada inson kapitali asosiy rolni o'ynashi ham ayni haqiqat. Odamlarning bilimi, ko'nikmasi, kasbiy salohiyati kabi ko'rsatkichlar davlatlarning iqtisodiy raqobatida eng muhim omilga aylanmoqda. Jahon taraqqiyoti bilimlar iqtisodiyoti sari jadal odimlamoqda. Global raqobatning shu kabi yangi ko'rinishi hayotimizni belgilab berar ekan. O'zbekistonda yangi davr avlodini tarbiyalash ulkan maqsad qilingan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan o'tgan mana shu qisqa davr ichida maktabgacha ta'lim muassasalari tarmog'ini kengaytirish, maktab ta'limida 11 yillik tizimga o'tish, akademik litsey va kasblar kollejlarini optimallashtirish, nodavlat ta'lim xizmati ko'rsatish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Pedagog kadrlarning jamiyatdagi obro'sini oshirish va ular uchun keng sharoitlar yaratish masalalari ham ustuvor o'rin tutyapti. Alohida qayd etish kerak, davlatimiz rahbari prezidentlik faoliyatining ilk kunlaridayoq mamlakatda kadrlar muammosi mavjudligini, barcha sohalarga islohotlar suratiga mos zamonaviy mutaxassislar kerakligini aytgan edi. Shu maqsadda butun ta'lim tizimi tubdan takomillashtirilmoqda. Maktabgacha ta'lim rivojlantirilayotgani maktab saboqlariga puxta zamin bo'lmoqda. Umumiy o'rta ta'lim sifati ilg'or xalqaro tajriba va zamon talablari asosida yuksaltirilmoqda. So'nggi 3 yilda mamlakatimizda 160 dan ortiq umumta'lim maktabi qurildi. Bundan tashqari, prezident maktablari, buyuk allomalarimiz nomi bilan ataladigan ixtisoslashtirilgan maktablar, ijod maktablari, temirbeklar maktablari kabi zamonaviy va innovatsion ta'lim maskanlari tashkil etildi. Shuningdek, oxirgi 3 yilda o'qituvchilarning ish haqqi o'rtacha 2.5 barobarga oshirildi. Uzoq hududlarga borib ishlaydigan pedagoglar mehnatini qo'shimcha rag'batlantirish joriy etildi. 2019 yil 26 noyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining zamonaviy maktablarni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq 2021 yilgacha maktablarning kamida 3%, 2025 yilgacha 20%, 2030 yilga qadar esa 50% ni zamonaviy maktablarga aylantirishning asosiy parametrlari belgilandi. Bularning barchasi o'rta va uzoq muddatga mo'ljallangan keng qamrovli islohotlarning ilk bosqichi edi. Prezidentimiz shu yil yanvar oyida Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomada maktab o'quv dasturlarini ilg'or xorijiy tajriba asosida takomillashtirish, o'quv yuklamalari va fanlarni qayta ko'rib chiqish, ularni xalqaro standartlarga moslashtirish, darslik va adabiyotlar sifatini oshirish zarurligini ta'kidladi. Maktablar moddiy texnik ta'minotini yaxshilash, o'quv tarbiya jarayonida zamonaviy pedagogik texnologiyalarni qo'llash bo'yicha vazifalarni belgilab berdi. Bo'lib o'tgan yig'ilishda yangi turdagi maktablarni barpo etish, avvalgilarni bosqichma-bosqich zamon talablariga moslashtirish, o'qituvchilarning malakasini oshirish masalalari muhokama qilindi. Bugungi kun tartibidagi masala xalq ta'lim sohasini isloh qilish. Har bir o'qituvchini maktablarimizda sharoitini ham joy-joyiga qo'yishimiz shart. 9940 ta maktab bor. Shu maktablarda 5000 dan ko'prog'ini remont qilish kerak. 2000 dan ko'p maktabda dars 2 smenada o'tyapti. Uning sifati nima bo'layapti? Fizika, ximiya, biologiya, geografiya, maxsus kabinetlarda qayerdan o'rganamiz? Maktablarda qurilishini qanday qilamiz? Zamonaviy maktab deganimizda nimani ko'z oldirimizga keltiramiz? Zamonaviy maktab binosi bilan birgalikda uni ichidagi o'quv uskunalari, o'qituvchisini eng katta masala moddiy texnika bazasini yaxshilash. Albatta, biz oxirgi 20 yilda agar tahlil qilsak, Xalq ta'lim vazirligiga e'tiborimiz susayib ketganligi bizga yangilik emas. Ilm fanda eng katta asosi maktabgacha ta'lim bilan xalq ta'lim kadrlar siyosatini sifatini oshirish, shu oliygohlarda pedagog kadrlarni tayyorlash. Biz hamkorlarni topib, yangi o'quv programmada o'qitishimiz kerak ularni. Pastda o'qituvchiga nima kerak degan savolga javob topishimiz kerak. Ko'p-ko'p sharoitlar yaratdik, ijod maktablarini yaratdik. Hammasining tagida nima yotibdi? Sifat va sifat
Biz hech qaysi davlatga o'xshamagan o'zimizni tizimimizni yaratishimiz kerak. Hech kim bizga kelib buni qilib bermaydi va hech kimda bu tizim bo'yicha aniq ravshan yo'nalish hozircha yo'q desak, bu ham adolatdan bo'ladi. Yig'ilishda qurilish vazirligiga maktablarni zamonaviy arxitektura yechimlari asosida energiya tejovchi va ilg'or texnologiyalarni qo'llagan holda barpo etish vazifasi qo'yildi. Prezidentimiz huzurlarida barcha shu vazirlik idoralar bilan birgalikda bolalarimizga bundan buyog'i quriladigan maktablar qanaqa bo'lishi kerakligi, o'tta qanaqa sharoitlar yaratilish kerakligi bo'yicha tanqidiy tahlillar ruhida muhokama o'tkazildi. Ta'limga bo'layotgan investitsiya eng asosiy investitsiyaligini mana prezidentimiz bir necha bor ta'kidlab o'tganlar. O'tgan yili zamonaviy maktablar qurilish to'g'risida prezident qarorlari qabul qilingan edi. Bu maktablar qanaqa bo'lishi kerak? U maktablar hozirgilardan nima bilan farq qilish kerak degan masalada namunaviy loyihalar ishlab chiqinglar degan vazifa qo'ygan edilar. Mana shuni hozir mana qurilish vazirligi bilan hamkorlikda namunaviy loyihalar ishlab chiqarildik va shu namunaviy loyihalarni taqdimoti bo'ldi. Har bir detallarini davlatimiz rahbari bu bolalarimizga qanaqa imkoniyat yaratishi va shu bilan birgalikda davlat byudjetidan ajratilayotgan mablag'larni samarali ishlatish masalalariga alohida e'tibor qaratdilar. Zamonaviy loyihalarda ham bolalarimiz uchun qulay bo'lgan sharoit yaratilyapti, ham ortiqcha bo'lgan yoki bir ishlatilmaydigan xonalarni kamaytirish, uning o'rniga sinfxona qilib foydali qilish masalalariga alohida urg'u qaratdilar. Shu bilan birgalikda mana bu yil ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyot rivojlantirish yilida alohida vazifa sifatida belgiladiki, ya'ni maktablarimizni o'sha internet bilan ulash masalasi. Ular zamonaviy maktabda albatta shu virtual laboratoriyalarni ham qo'yish, ko'rsatish, undan foydalanish masalalarini aytib o'tdilar. Bularni ham hozir mana namunaviy loyihalarda amalga oshirish ko'zda tutiladi. Mana Sergelida ikkita zamonaviy maktab ochdik. Ya'ni 1680 tali maktabdan ikkitasi. Mustaqillikdan beri qurilgan maktablarimizdan respublika bo'yicha eng kattasi shu 700 ta o'rindan katta bo'lmagan. Ichidagi holati, o'quvchilarga yaratilgan sharoiti ko'p narsani mana shu prezident maktablaridagi sharoitlardan olishga harakat qildik. Aynan shu namunaviy loyihalarni muhokamasida ham davlatimiz rahbari tomonidan shu bolalarni ijodga qiziqtirish masalalarida, bolalarni sport bilan qiziqtirish masalalari, ya'ni musiqa, san'at mana 5 tashabbusni qanaqa qilib shu maktablarda joriy qilish, bularni hammasi bo'yicha tegishli vazifalarni berdilar. Endi albatta bu ko'rsatmalarni olib, ularni yana qayta ishlab, takomillashtirib, bundan buyog'iga imkon boricha qurilayotgan maktablarimiz avvalgi maktablardan bir necha pog'ona yaxshi bo'lishiga harakat qilamiz. Muhtaram prezidentimiz bergan topshiriqlardan kelib chiqib, bizlar loyihaviy takliflarni ko'rsatdik. Normativlarni yengillab, yangi loyihalarni ishlab chiqadigan bo'ldik. Bunda o'quvchilarimizga yetkaziladigan ma'lumot video ko'rinishda bo'ladi. Bizga yangi loyihada elektron dars berish tizimiga moslashtirilgan loyiha bo'ladi. Va o'quvchilarimizga hozirgi zamon talablaridan kelib chiqib, coworking xonalari, elektron biblioteka va o'quv sinflarini shu ilg'or davlatlarda qilingan kabi zamonaviy texnologiyalarda ishlab chiqiladi. Va bizda qishloq joylarda quriladigan maktablarimizni rezervuarlarni tom qismiga o'rnatib, u yerda o'z davleniyasi bilan suvni ham yetkazib beradi va yong'in xavfsizligiga ham yetkazib beradigan loyihalarni ishlab chiqamiz va har bir sinfimiz interaktiv ekrandan iborat bo'lgandan keyin bu yerda elektr energiyasiz dars o'tib bo'lmaydi. Shuni hisobga olib, elektr energiya o'chadigan vaqtda generator bilan ta'minlash yo'lga qo'yamiz. Har bir maktabda loyihalarni biz zamonaviy gazablok materiallaridan, bazalt materiallaridan ishlatib, oynalarni ham o'sha kerakli yorug'lik beradigan darajada ishlab chiqiladi va bunda biz energiya tejamkorligini ham 50% ga tushiramiz. Nokerak bo'lgan xonalardan va nokerak bo'lgan joylardan voz kechib, maktabni energiya tejamkor va ixcham ko'rinishga olib kelamiz va jozibador bo'ladi. Bu maktablarimizning eng afzal tarafi qishda issiq, yozda salqin va energiya tejamkor bo'lishi. Bu bir bo'lsa, ikkinchi afzalli tomoni o'quvchilarimizga yetkazadigan ma'lumot to'liq bo'ladi. Elektron tizimda qo'yilgandan keyin o'quvchilarimizga foydalanadigan doskalar interaktiv elektron ekranlardan iborat bo'ladi. Ma'lumki, laboratoriyadagi amaliy mashg'ulotlar ta'lim sifatini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mashg'ulotda olingan bilimning samarasi bir necha karra yuqori bo'ladi. Lekin bugun maktablardagi 683 ta fizika, 897 ta kimyo, 901 ta biologiya xonasida o'quv laboratoriyalari yo'q. 7807 ta fizika, 7776 ta kimyo va 7770 ta biologiya xonasining jihozlari eskirgan. 62 mingta sinf xonasi zamonaviy va yangi o'quv jihozlari bilan ta'minlanmagan. 7 mingta kompyuter yetishmaydi.
Shuning uchun maktablardagi laboratoriyalarni zamonaviy jihozlash va ulardagi darslar ko'lamini oshirish talab etiladi. Xalq ta'limi vazirligi hamda Moliya vazirligiga amaldagi jihozlash holatini tanqidiy o'rganib, maktablarni zamonaviy laboratoriya, kompyuter texnikasi, sport anjomlari va boshqa zarur vositalar bilan jihozlash bo'yicha topshiriq berildi. Aniq fanlarni o'qitishda amaliy ko'nikmalarni shakllantirish hamda interaktiv mashg'ulotlarga e'tiborni kuchaytirish kerakligi ta'kidlandi. Yurtimizda matematika, kimyo, fizika va biologiya darslarining 10%igina amaliy mashg'ulotlarga ajratilgan. Rivojlangan davlatlarda bu ko'rsatkich 30-50% ni tashkil etadi. Shu bois Xalq ta'limi vazirligi hamda Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligiga o'quv dasturlarida raqamli texnologiyalardan keng foydalanish, aniq fanlarda amaliy mashg'ulotlar ko'lamini oshirish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda pedagog kadrlarning bilim va malakasini oshirish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. O'tgan yili attestatsiyada ishtirok etgan qariyb 57 ming nafar o'qituvchidan 43% past baho olgani, respublika bo'yicha muallimlarning attestatsiya natijalaridagi o'rtacha ko'rsatkichi 100 ballik baholash tizimida 64 ballni tashkil qilgani aytib o'tildi. Pedagoglar malakasini oshirish tizimini takomillashtirish, metodik ta'minotni yangicha tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Hozirgi majlisda muhtaram prezidentimiz tomonidan ana shu 2019 yil 30-sentyabrda qabul qilingan zamonaviy maktabni 2020 yilda va kelgusi yillarda amalga oshirish haqida topshiriq berdilar. Albatta, zamonaviy maktab degani biz faqat qurilishni emas, aynan ichidagi mazmunni ham nazarda tutyaptilar. Ya'ni u yerda o'qitadigan o'qituvchi, o'qiydigan darslik va albatta ana shu bolalarimiz, ya'ni o'quvchilarimiz kelajakda vatanimizga sodiq farzand bo'lib unib o'sishi alohida ta'kidlab o'tildi. Shu nuqtai nazardan muhtaram prezidentimizning ana shu tashabbuslari bilan 23 avgust 2019 yilda bo'lib o'tgan majlis yana eslanildi. Unda prezidentimiz bolalarimiz faqat ta'lim emas, balki tarbiya ham olishligi to'g'risida alohida ta'kidlangan edi. Mana 2020-2021 o'quv yilidan boshlab 1 sinfdan 9 sinfgacha biz vatan tuyg'usi, odobnoma, milliy g'oya va ma'naviyat asoslari, dunyo dinlari tarixi fanlari negizida, ya'ni bu fanlarni qo'shgan holda yagona bitta tarbiya fanini kiritmoqdamiz. Biz tahlil qilganimizda aksariyat bizning o'quv dasturimizda bolalarda nazariy bilim o'rgatar ekanmiz. Mana shu 20-21 o'quv yildan boshlab biz ana shu nazariyotni amaliyotga ko'proq yo'naltirish, ya'ni bola olgan bilimini bugungi hayotda qayerda qo'llay oladi va kelajakda qayerda qo'llay olishini o'rgatish maqsad qilib qo'yildi. Va shu bilan birga albatta bugungi kunda 500 mingga yaqin o'qituvchi, chunki ana shu darslik yangi bo'lgani bilan, jihozlar yangi bo'lgani bilan agar o'qituvchi o'zi zamonaviy fikrlamasa, zamonaviy texnikalarni bilmasa, albatta u bilimlarni bolalarimizga yetkazib bera olmaydi. Shu jihatdan ham muhtaram prezidentimiz topshiriq berdilar. Aynan o'qituvchini nufuzini oshirdik, o'qituvchini kasbini ulug'layamiz. Lekin shu bilan birga o'qituvchi o'zini ustida ishlashga undashimiz kerak deyildi. Mana shu jihatdan metod kunlari o'zini fani yo'nalish bo'yicha zamonaviy texnologiya asosida dunyodagi pedagogik yo'nalishdagi rivojlanish orqali ularni malakasini oshirib boramiz. Bolalarni yoshligidan ma'nan va jismonan yetuk shaxs etib tarbiyalash maqsadida maktablarni badiiy adabiyotlar bilan ta'minlash, ayniqsa boshlang'ich sinflarda musiqa, tasviriy san'at va jismoniy tarbiya mashg'ulotlariga yangi mazmun berish muhimligi ta'kidlandi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdilar.